Moskva viloyatidagi Raminskiy tumanida 5-mayga o'tar kechasi elektr simlarining nosozligi sababli muhojirlar yotoqxonasi yonib ketdi. Ko'ngilsiz hodisa oqibatida 6 nafar o'zbekistonlik halok bo'ldi. Qolgan fuqarolar omon qolgan. Bu haqda Moskovskiy Komsomolets xabar berdi. Durniha qishlog'ida yonib ketgan 2 qavatli uy ilgari mahalliy aholi vakiliga tegishli bo'lgan. Ammo bundan bir necha yil oldin uy migrantlar uchun yotoqxona barpo etgan tadbirkorga sotilgan. Bundan tashqari migrantlar uchun bir nechta yashash vagonlari yer maydonining o'zida o'rnatilgan. Guvohlarning ta'kidlashicha yotoqxonada hammasi bo'lib 50 ga yaqin odam bo'lgan. So'nggi vaqtlarda izolyatsiya tufayli migrantlar uyni deyarli tark etmagan. Yong'in haqida ma'lumot favqulodda xizmatlarga soat 4:21 da kelib tushgan. Dastlab favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari, keyin shifokorlar voqea joyiga yetib borgan. Yog'ochdan qurilgan 2-chi qavat butunlay yonib ketgan. 3 nafar erkak va 3 nafar ayol vafot etgan. Ular 1-chi qavatga qulab tushgan. Aniqlanishicha halok bo'lganlar O'zbekiston fuqarolari bo'lib, ularning yoshi taxminan 30lar atrofida bo'lgani aytilmoqda. Hozirda tergovchilar migrantlarning Rossiya hududida bo'lgani qonuniyligini tekshirishmoqda. Bundan tashqari tergovchilar uy egasini so'roq qiladi. Uy elektr uskunalari yordamida isitilgan. Shuning uchun sodir bo'lgan hodisaning asosiy versiyasi simlardagi qisqa tutashuv. Halok bo'lganlarning shaxsi aniqlanmoqda. Hodisa yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atilgan.